Bugun vaqtimiz tez o'tib ketyapti. Lekin to'y chiroyli o'tyapti. Shuning uchun vaqt sezilmay o'tib ketayotgandir. Aslidan Bonu baxtli bo'linglar. Baxtli bo'linglar deyish oson, lekin baxtli bo'lish qiyin. Uy olish, uy qurish oson. Lekin uni ichida yashash mushkil. Dunyoda yor tanlashdi, kasb tanlashdi, do'st tanlashdi. Keyin so'z tanlashda adashish hech qachon qayta uni to'g'rilash imkonini bermas ekan. Mana shu 4 ta narsada adashmagan kishi haqiqiy baxtni egasi bo'la oladi. E'tibor bergan bo'lsanglar, to'yda hamma gapirishni biladi, lekin baribir alohida gapiradigancha olib kelishadi. Ichimizda o'tirganlar shunaqa chiroyli ovqat qilishni biladiganlar bor, lekin baribir alohida power keladi. Qo'shiq aytishni ham joyiga qo'yib qo'yadiganlar bor ichimizda, lekin baribir alohida hofiz qo'shiq aytadi. İçimizde o'tirganlarning qo'lida shunaqa telefonlarning zo'ri bor, kameralardan chiroyli oladi, lekin baribir boshqa tasvirchilar keladi. O'tirganlar hamma qarsak chalishni biladi, lekin alohida qarsak chaladigancha olib kelishmaydi. Shunga sizlarga aytib turamiz gohida qarsak deb. Salomat bo'linglar. Davraga men kuyovimizni ham, kelinimizni ham opalari desam xato bo'lmaydi, Charozxonni taklif qilaman. Keyin ota-onalar tayyorgarlik ko'raveringlar. Alisher aka, Dilbarjon opa, sekin Matlub opamni olasiz yoningizga, kelinimizni ochalarini hamda kuyovimizni ochalari bilan birgalikda Ikromjon akam ham bizga bosh bo'ladilar. Oilaviy hammalaring yonma-yon bo'lib davramizga kelaverasizlar. To ikkala yoshli opalari Charozxon niyatlarini aytib bo'lgunlaricha. Marhamat. Rahmat. Sizga gullar havasda bugun. Sizni ko'rib quvonar ko'zlar. Qalblar uchrashgan butun. Baxtli bo'ling, ey sevishganlar. Ko'zingizda mehr muhabbat, uchqunlari porlab turibdi. Uchrashtirib sizni muhabbat visoliga chorlab turibdi. Qalbingizdan armonlar ketib, dilingizni orzular quchar. Qo'llaringiz oylarga yetib, xayolingiz ko'klarda uchar. Mening sizga tilagim shudur, shunday o'tsin har bir kuningiz. Kuyov va kelinchak bugun unutib bo'lmas kuningiz. Hech kimnikiga o'xshamas bo'lsin sizni to'yingiz. Allohning kalomi ila, Allohning nomi ila avvalambor hammangizga assalomu alaykum deymiz azizlar. Mana bu lahza, mana bu xotirmon lahzalarda baxt qasrining shohu malikasi, qirol va qirolichasi, begu begoyimi, ikki oshiq qadrdonlarim, uzukka ko'z qo'ygan misol, bir-biriga yarashgan go'zal juftlik yoshlarimiz Asliddin va Bonuxonlar hayotlarining eng quvonchli va unutilmas lahzasi. Ana shu munosabat bilan Ikrom bobojon, men sizni, ularni jondan sevuvchi mehribon va g'amxo'r buvijonlari Nazokat ammajon sizni, Tojixol aya, Muhabbat ayajon sizlarni hamda ularni oq yuvib, oq tarab voyaga yetkazib, bugun baxt taxtiga o'tkazgan muhtaram volidonlari Alisher aka, Dilbar opa sizni, Rustam aka, Matlubaxon aya sizlarni chin ko'ngildan tabriklayman, muborakbod etaman. Ilohim farzandlarini o'ylanish to'ylarida ham mana shunday davralarni to'rida duo qilib o'tirishlik siz azizlarga nasibi ro'z aylagan bo'lsin ilohim.
Shu o'rinda Asliddin Bonuxon, men sizlarni barcha Tver ahli nomidan, Ilhomjon dadajonim, Asliddin yakkayu yolg'iz tog'ajoning, Rahmatjon sinfdoshim nomidan va Surgut ahli Fotima opang nomidan ham alohida samimona muborakbod etaman. Ilohim, yaratgan Allohim sizlarni shirin so'zlarga, qutlug' izlarga, solimu soliha, muslim mu'minu muslima o'g'il qizlarga va albatta yuzlarga yetkazsin. Asliddin Bonuxon, bugun sizni baxt va visol oqshomingiz o'zgacha bir fayzli bo'lyapti. Men o'ylaymanki, turmushingiz to'yingizdan-da chiroyli bo'lsin. Baxtingizga hech qachon ko'z tegmasin. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Baxtli bo'ling umrbod. Diqqatingiz uchun tashakkur. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi kuyovjo'ralarni Asliddin bilmadim, agar sovg'ani topshirishmagan bo'lsa, kuyovjo'ralar marhamat, kuyovimizni o'rtoqlarining sovg'alarini topshirib qo'yamiz. Bitta tantanali musiqa sadolari ostida kelin kuyovlar qabul qilib olasizlar. Yana kelin dugonalarning ham sovg'alari bor bu yerda. Kelin dugonlarning ham sovg'alarini Muqaddamxon topshirib qo'yadilar, agar allaqachon borib berib qo'ymagan bo'lsalar. Bu sovg'alar hali tabrigi tashqarida bo'ldi, lekin sovg'asini endi mana ichkarida topshirib qo'yishyapti. Qarsalar balandroq bo'lsin. Menimcha sovg'a ochilsa kerak. Asliddin kelin bola bilan birga kurashish bugundan boshlandi. Sovg'adan. Mana shuni birga ochamiz. Kuyovjo'ralar nomidan ajoyib istalaymiz. Ofarin. Juda ham yarashdi. Hayotda qanaqa tashvishlari bo'lmasin, mana shu rasmga olib, rasmga o'xshab o'rtaga olinglar doim. Birga yengilib o'tinglar hammasini. Baxtlaringga ko'z tegmasin. Mana shu birgaliklaringga ko'z tegmasin. O'rtalaringdagi eng uzoq masofa mana shuncha bo'lsin. Asliddin ana shu yerga yoningizga qo'yib qo'yiriz. Doim uylaringni, baxt qasrlaringni eng tepasida to'g'rida tursin, kuyovjo'ralarni eslatib tursin. Kelin dugonlarni ham sovg'alarini qabul qilib olasizlar. Muqaddamxon topshirmagan bo'lsangiz marhamat, kelin kuyovlarga taqdim etasiz. Kelin dugonlarni eslatadigan ajoyib istalik bo'lsin. Gohida 70-80 ga kirgan onalarimiz ham sandiqlaridan qanaqadir o'zlarini davrlaridagi matolarni olib ham enimdan istalik deb qo'yishadi. Yo qanaqadir bir idishmi, nimadirlar bo'ladi-da, shu otalarini, onalarini yo do'st dugonlarini eslatadigan sovg'a. Sovg'ani umri bor, bir kun oradan ketadi, lekin uni yonida aytilgan niyat hech qachon ketmaydi. Niyatlar eshitmadinglar, lekin tashqarida yaxshi niyatlar aytildi, yaxshi tilaklar aytildi. Qani endi marhamat. Tojnisa onajonimiz, Muhabbat opam boshchiliklarida, Ikromjon akam boshchiliklarida davraga taklif qilaman. Alisher akam, Dilbarjon opammi, kelinimizning onajonlari Matlub opammi, kelinglar marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Dilbarjon opam mana bugun o'zlarini qizlarini olib boryaptilar uylariga. Qadami qutlug' bo'lsin ilohim. Hali aytishadi-yu, boshlaring toshdan bo'lsin, uylaring g'ishtdan bo'lsin. O'zi g'ishtdan bo'lsa kerak, yana bilmadim. Lekin bu yog'iga uylaringdan g'am, alam qochgan bo'lsin. Nima ish qilmaylar, baraka urug'ini sochgan bo'lsin. Hamma farzandlaring ilohim baxtini quchgan bo'lsin. Bu baxt sizlarga ilohiy osmondan tushgan bo'lsin. Hayotlaringda faqat yozmas, mayli gohida qish ham bo'lsin. Ekkan daraxtlaringning mevasi qishda ham pishgan bo'lsin. To'y qilinglarga yuqlashi mehmonlar kelgan bo'lsin-u, kelolmaganlarni hech bo'lmasa nevara to'ylarga Allohning o'zi nasibasini qo'shgan bo'lsin. Marhamat, Hamid opa kelinglar. Tojingiz opa, umuman kelinimiz ochalari, kuyovimiz ochalari marhamat davraga taklif qilaman. Men mana shu yerda o'tirgan kuyovimizning akalari nomidan Homijon akamning nomlaridan ham tabriklayman. Homijon aka, sizning nomingizdan, sizning oilangizning nomidan, farzandlaringizning nomidan, opamlarning nomlaridan ikkala yoshga baxt saodat tilayman. Qolganiga yana turib beryapsiz o'zingiz. Baribir ko'nglingizda biz mikrofonda gapirsak, stakonda gapiryapsiz, yerda o'tirib baribir. Alloh ishlayapti biz bilmaganlarimizni. Ilohim baxtli bo'lsin. Bularni ham bolalarni ko'tarib katta qilinglar. Bitta ikkitasiga sizga ham haligi navbat tegsin, ism qo'yishgami, bog'chaga olib borishgami, xudo xolasa.
sizni ham ko'rsa yugurib boradigan bolalari, o'g'illari, qizlari bo'lsin ilayim. Aka, tabriklayman nomingizdan. Ana endi mana yonimga Alisher akam keldilar. Alisher aka birinchi to'y, a? Qiz ham chiqarmagan, kelin ham olmagan. O'zi ikkita farzand, a o'zi. Ana birinchi to'y hayajonli bo'ladi. Qanaqa bo'larkan deb to'ydan oldin 1-2 kun oldin uxlamaydi to'y qiladiganlar. Uyqusi qochib uyg'onib ketaveradi. 3 kundan burun, a? Gap yo'q. Mana uxlamaganingizni Ikromjon akam ham bilar ekanlar. Sezilibdi demak, men ham sezibman demak. Endi Ikromjon akam boshlab beradilar. Keyin mana sekin bu yoqqa o'tamiz. Keyin mana kimni so'zi bo'lsa mana shu qatorda turganlar aytaveramiz. Meni yonimda turgan 35-40 ga kirgan bobo uchun bitta qarz aytib olasizlar. 70 mi? O'xshamaysizda. Endi 60 gacha oshirib, 60 dan keyin yashirib aytasan degani shunga yarmisini yashirib qo'yibmiz demak. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli azizlarim. Hammalaringga rahmat. Shunda bizani yo'qlab kelganlaringga mana 2 yosh sog' salomat bo'lsin avval. Zamonimiz tinch bo'lsin. Mana Janobi Oliyga rahmat. Shunchalik bizani vatanimizni, Tojikistonimizni ozod, tiniq, musaffo qilib osmonimizni shunchalik ravshan qilib qo'yibdi. Bularga rahmat. Martabalar ulug' bo'lsin hamisha. Mana 2 yosh sog' salomat bo'lsin. Yana shu vaqtlarga namunali oilalar bo'lib, ser farzand bo'lib, sog' salomat bo'lsin. Masjidda o'tirganlar hammalaringga rahmat. Xush kelibsizlar. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aslidan endi mehnat daryosida oqish kerak. Birinchi o'rinda yoningizdagi yorga yoqish kerak. Bugun to'y o'tadi, lekin ertadan boshlab harakat qilib ro'zg'orni boqish kerak. Er xotin bir-birini yashash kerak, kechirib, er yo xotin xato qilsa shu zahoti yopish kerak. Farzandlarni ulg'aytirib qilish kerak to'yini. To'yda qo'shiq sho'g'roq bo'lsa o'ynab terga botish kerak. Lekin qo'shiqqa o'tib ketmasdan oldin harakat qilib, endi Ikromjon akamdan keyin ochalariga ham ohista o'tish kerak. Tojin opa, ikkovlaring yonma-yon turib, marhamat. Assalomu alaykum aziz shu koshonaga tashrif buyurgan mehmonlar, opa singillar, ko'kalar, hamma xudojonlar, hammalaring xush kelibsizlar ushbu koshonaga. O'g'lingiz o'xshasin Ibn Sinoga, qizingiz o'xshasin Zebu Nisoga, o'zingiz o'xshangiz Tohir Zuhroga. Alloh nasib eylesin sizni ham Makkatilloga. Rahmat. Tohir Zuhroga dedilar-yu, lekin Asliddin va Bonu deyish Layli va Majnun deyishga qaraganda chiroyliroq eshitilyapti. Farhod va Shirin deyishga qaraganda yoqimliroq aytilyapti. Endi kamida Tohir Zuhro deb bo'linglar, bu bizimdan oshiq. Va marhamat, endi Muhammad opamga qoldimi birorta gaplar hammasini aytib tashladingizmi? Bu mikrofon ham nimadirlar? Kecha gaplashdik-a? Dogovor bo'yicha ketaveraylik-a? Marhamat. Assalomu alaykum. Ushbu kechaga yig'ilgan aziz mehmonlar, mana nima deydi? Nevaram Asliddin, nevara kelinimiz Bonu. Nihoyatda Xudodan so'raymiz, o'zlaringizdan tezroqgina ko'payib baxtli bo'linglar, sog' bo'linglar. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ikromjon aka, mana bir paytlar opamlar bilan sizlar ikkovlaring bo'lgan-a? Yangi uylanganlaring. Sizlar ham Zuhalda uylangan? Zuhal bo'lmagan-a u paytda? 77-yil yurda Zuhal ham bo'lmagan, boshqasi ham bo'lmagan, lekin bolalar ham bo'lmaganda u paytda. Faqat ikkovlaring bo'lgan. Mana bugun nechtaliklaringni bilmaydigan darajada ko'psizlar. Va bir paytlar rahmatli Toshpo'lat otamiz bilan Tojinson onajonimiz ham shunaqa bo'lgan. Faqat ikkovlari bo'lishgan. Lekin bugun bolalar bilan shunaqa ko'payib katta bir bog'ni tashkil qilib turishdi. Ertaga biz ko'rib turgan mana shu ikki kishi ham 5 yil 6 yildan keyin bir avval 9 ta, 10 ta, keyin 20 yildan keyin sanab hisobiga yeta olmaydigan darajada mana shuncha bo'lib ketishadi, Xudo xolasa. Endi Asliddin avval birga yurish boshlanadi. Undan keyin sekin ko'ngil berish boshlanadi. Ataylab gullar terish boshlanadi. Mana Xudo nasib qilibdi,
oila qurish boshlanadi. Xudo ko'rsatmasin, har zamonda urush boshlanadi. Yig'lash yoki kulish boshlanadi. Og'riqlash yo to'lish boshlanadi. Ko'karish yo so'lish boshlanadi. Hammasini yengib o'tganlargagina dunyoda chiroyli bir turmush boshlanadi. Yigit uylanaman desa, birorta yaxshi chiroyli qiz topish kerak. Qizni rozi qilish uchun birorta yaxshi chiroyli so'z topish kerak. So'z topishdan ham oldin ko'ngliga yo'l topish kerak. Ko'ngliga yo'l topish uchun avval birorta joydan bitta bo'lsa ham gul topish kerak. Gul topish uchun avval u yigitda vaqt bo'lish kerak. Vaqt bo'lish uchun boshida baxt bo'lish kerak. Ana shu vaqt, ana shu baxt, ana shu muhabbat guliga yetgan kelin-kuyovlarga yana bitta chiroyli qarsak naqd bo'lish kerak. Ana shu qarsaklar bilan gap yo'q, sog' bo'linglar. Bu qechuvlardan keyin yana insonni gapirgisi kelaveradi, lekin bu qechuvlardan keyin ochalarga o'tsa, kelin ochalariga, ularni ham ko'ngillarida qaynab turgan so'zlari baribir aytiladi. Marhamat. Ilohim shu ikki yosh qo'sha qarisin, baxtlari kulsin, iqborlari porloq bo'lsin, sir davlat, sir farzand bo'lsin, yuzi uyatli, ko'zi rahimli bo'lsin, umrlari ziyoda bo'lsin, baxtlari butun, rizqlari butun bo'lsin. Ilohim boradigan xonadoningga bir olam nur bilan quvonch olib borgin. Odob axloqingdan yaqinlaringni lol qoldirgan, yuraklarida mehr, muhabbat uyg'otsin. Ilohimgina baxtli bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Mana shu Zuhal koshonasiga tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Mana bugun biz farzandlarimiz Bonijon, Aslidijonlarning baxt va visol oqshomlarida o'tiribmiz. Men mana shu ikki yoshni oilamiz nomidan, o'z nomimdan shaxsan tabriklayman. Bularga baxt, saodat, oilaviy baxt tilayman. Doimo baxtli bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Mana shu go'zal koshonaga yig'ilgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Bugun farzandlarimni go'zal kechalarga xush kelibsizlar. Baxt tilayman farzandlarimga. Ilohim baxtli bo'lsin. Hamisha rahmatlarni olib kelgan qizim. Borgan joyingda tinib, tinjib rahmatlarni olib kelgan. Rahmat hammalaringga. Rahmat, e'tibor berdinglar. Rahmatlarni olib kelgan degan so'zni 3 marta aytdilar. Tabriklarning yarmini o'sha so'z tashkil qilib e'tibor berdinglar. Chunki shu rahmatdan boshqa hech narsa kerak emas-da. Shu qiz chiqargan onaga olqishlab qo'yinglar. Rahmat degan ma'noda. Alisher aka, qanaqa o'tdi endi shuncha yilingni opamlar bilan? Hammasi yaxshimi? Bu yog'i undan ham chiroyli bo'lsin. Men o'ylaymanki, shu ayol bilan shu kungacha yaxshi hayot kechirdingiz. Yaxshi farzandlarni katta qildingiz. Bugun yaxshi kelin uchradi, xudo xolasa. O'g'lingiz sizdan ham baxtli bo'ladi. To'ydan oldin men Asliddin bilan ozgina suhbatlashishga ham ulgurib qoldim. Suhbatlaridan, gaplaridan havas qildim, yaxshi bo'lar ekan. Xudo xolasa kelinimizni baxtli qila oladi. Bunga yuragidagi mehri, hayotdagi tajribasi yetadi. Aka, tabriklayman. Toshpo'lat akam ko'rganlar Asliddinni. O'zlari katta qilganlar. O'zlari katta qilganlar degan so'zi tagida siz jo'ra bo'lgan-a? Jo'rangiz bilan quda bo'lgansiz. Maktab sinfdosh ham bo'lgan. Demak, agar astoydil qattiq do'st bo'lgan bo'lsanglar, jo'ra bo'lgan bo'lsanglar, yana shu ikkita jo'ra quda bo'lgan bo'lsanglar, demak siz o'sha odamning o'rnida turibsiz hozir. Men kimnidir ko'nglini cho'ktirish uchun islamadim odamni. U insonni nomini tilga olmasam bo'lmaydi. O'zlari katta qilganlar degan so'zi tagida juda katta ma'no bor. Ochasini oldida katta bo'lgan qiz degan so'zi tagida juda chuqur mazmun bor. Chunki hayotda ko'rgan insonlar bilan o'sgan bola hayotda ko'rgan insonlardek bo'ladi. Baxtli qila olish, baxtni his qilish, ota-onani qadriga yetadigan tuyg'ularni yaxshi hurmat qiladigan bolalar bo'lishadi. Men Alisher akamni, aka-ukalari, opa-singillar nomidan bitta so'z aytmoqchiman. Toshpo'lat akamni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Yuzga kirib, otam yonimda yurganida qani edi. Bolamni ham to'yini ko'rganida qani edi. Qancha og'ir kunimda yonimda turdi otam.
bugun ham kelib yonimda turganida qaniydi. Juda ko'pchilik qo'l ochib o'g'limga duo qildi. Birinchi bo'lib o'zi duo berganida qaniydi. Juda ko'p baxtli kunni Xudodan so'rar edi. Bugun davr davronlar surganida qaniydi. Do'stlari keldi. Eslatuvchi aka-ukalari ham aka-ukalari bilan birga bo'lganida qaniydi. Mehmonlarga to'lgan davram, dasturxonlarga to'lgan bir cheti otam bilan to'lganida qaniydi. Bolamni bolasini ko'rganida bosh bo'lib, olib qolish meni qo'limdan kelganida qaniydi. Azizlar, ota degani suyanchiq bo'lar ekan. Bugun baxtli kunimni ham ko'rganida qaniydi. Tabriklaymiz. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Bobolari nomidan ham aytilmay qolgan so'zlarni izhor qilamiz. Ana endi so'z Alisher akam bilan Dilbarjon opamga. Opa, to'g'ri odam ota degani, ona degani kimnidir qo'ldan boy beraverar ekan, yaqinlaridan ayrilar ekan, lekin bolasi uchun baribir yashayverar ekan. Bolasi uchun baribir nafas olaverar ekan. Shuning uchun ularning yuzida o'tganlarni chehrasi ko'rinib turibdi desam xato bo'lmaydi. So'z sizlarga. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Hammalaring xush kelibsizlar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Hammalaring xush kelibsizlar. Bizlarni yo'qab kelganlaring uchun katta rahmat hammalaringga. Sog' bo'linglar. Sizlarni ham shunday to'ylarga yetkazsin. Rahmat. Hammalaring mana shu kashanaga xush kelibsizlar. 2 yosh qo'sha qarisin, baxtli saodatli bo'lsin. Mana shu yerga qatnasha olmagan ikkita o'g'lim nomidan, kelinim, qizim nomidan, hammalari nomidan tabriklayman. Baxt, saodat tilayman. Avvalambor assalomu alaykum. Ushbu koshxonaga yig'ilgan aziz mehmonlar, hammalaring xush kelibsizlar. Jiyanim Asliddin, kelinimiz Bonujonlarni baxt visol kechalari bilan tabriklayman. Ser farzand, ser davlat bo'lsin. Sog' salomat bo'lsin. E'tiborlaring uchun rahmat. Rahmat. Chetda turganlarga qiyinda, to mikrofon ularga borguncha biza gapirib qo'yamiz, sizlarning gaplaringizni. Ular shu niyatlarga albatta qo'yishadi, lekin aytilgan bilan barobar turadi. Men Gulsanam opamning nomlaridan, Alisher akamning opalarimi? Singillari. Gulsanam opamning nomlaridan, Sunnatilla akamning nomlaridan tabriklayman. Jiyanlaringiz Ikromjon akam, Zilola, Zarifa, Islomjon, Muzaffar, Abduaziz, ukalaringiz Rustamjon akam, Abdug'afur akam, Gulzara opamning nomlaridan tabriklayman. Ular endi qaysi birlari bor bitta, yana qaysi birlari yo'q, lekin ularning ham nomidan bugun o'yin tushib beramiz. Yer sharini qayerda turib bo'lsa ham niyat aytilsa, albatta qabul bo'laveradi. Soatimiz 8 dan 15 daqiqa o'tdi. Hech kim indamasa, rosa gapirgim kelyapti hozir, lekin bugun o'yin kulgiga ko'proq vaqt ajratishimiz kerak. Shuning uchun hozir kerakligiga navbat beramiz. Eng muhimi kelin-kuyovlarimiz onajonlariga taqdim etadigan gullari bo'lib turibdi. Aslida gullarimiz bor-a yo pulini beramizmi? Gullar. Gul bor-a? Qani marhamat, kelin-kuyovlarimizni hozir navbatdagi qo'shiq qanotida onajonlarni oldilariga taklif qilamiz. Gulimiz nechta bilmadim, lekin shu baribir hamma onalarga berilgandek bo'ladi. Onajonlar yonma-yon bir qadam oldinroqqa o'rtaga taklif qilamiz. Atib opa, marhamat, kelinglar. To'ylar muborak bo'lsin. Qo'shiq Sho'rat akamning o'zlaridan bo'lar ekan, marhamat. Alisherjon, yonimga keling. Juda ham xursand bo'ldim. Onajonlar turasizlar, mana shu yonimda turinglar. Iloyim, mana shu Asliddin ukamiz, Asliddin otlari ko'z tegmasin, baxtlariga ko'z tegmasin. Shunaqangi chiroyli oila iloyim umrbod baxtli bo'lsin. Alisherjon, siz ham kelin bilan umrlaringni oxirigacha birga bo'linglar. Umrlaringni oxirigacha. Rustamjon ukam ham umrini oxirigacha birga bo'lsin. Hozirgi aytadigan qo'shig'im mana shu sizlar uchun. Doim birga bo'lsinlar. Qarsa bo'lsin kelin-kuyovlarga.
baxtli bo'linglar. Doim birga bo'lsinlar, birga davron sursinlar. Doim birga bo'lsinlar, birga davron sursinlar. Qo'sha qarib yursinlar, otam bilan jononam. Qo'sha qarib yursinlar, otam bilan jononam. O'stirganlar, sizlab oshnam berganlar. Avaylab o'stirganlar, sizlab oshnam berganlar. Yotdan kam qilmaganlar, otam bilan jononam. Birovdan kam qilmaganlar, otam bilan jononam. Doim birga bo'lsinlar, birga davron sursinlar. Qo'sha qarib yursinlar, otam bilan jononam. Otam bilan jononam, sog' salomat bo'lsinlar, otam bilan jononam. Doim birga bo'lsinlar, birga davron sursinlar. Qo'sha qarib yursinlar, otam bilan jononam. Shohim sultonim, onam bog'im bo'stonim, otam shohim sultonim. Bo'lsalar yo'q armonim, otam bilan jononam. Bo'lsalar yo'q armonim, otam bilan jononam. Doim birga bo'lsinlar, birga davron sursinlar. Doim birga bo'lsinlar, birga davron sursinlar. Kelayjon. Baland qarsa bo'lsin otamizga. Qani endi hamma davraga o'yinga chiqadigan. Kelay jonon, sen dilbarim, qoshimda bir mehmon bo'lgin. Kelay jonon, sen dilbarim, qoshimda bir mehmon bo'lgin. Yurak torim yana chertib, birdan menga orom bergin. Yurak torim yana chertib, birdan menga orom bergin. Ezildim men bu falakning dori hasrat
cefasıydım Ezildim men bu felakning Dolu hasret cefasıydım Seni canım kuralmazdan Bu judolik balasıydım Seni canım kuralmazdan Bu judolik balasıydım Kelbe canam Meni halim so'rab ketsang Na bo'lg'ay kelbe canam Meni halim so'rab ketsang Solib qo'ydim aroqqa kel Olib ketsang o'rab ketsang Solib qo'ydim aroqqa kel Olib ketsang o'rab ketsang Ko'rinmasdan xinob etma Abdulhayga muruvvat qil Ko'rinmasdan xinob etma Kelay jonom sen dilbarim Qoshimda bir mehmon bo'lgin Kelay jonom sen dilbarim Qoshimda bir mehmon bo'lgin Yurak tog'im yana chertib Birdan menga orom bergin Yurak tog'im yana chertib Birdan menga orom bergin Birdan menga orom bergin Birdan menga orom bergin Asha opalarimiz shu. Holingni festivallasi. Dasta gullar qo'limda İntizorman yo'lingda Yuragimda orom yo'q Jonim sening kuyingda Dasta gullar qo'limda İntizorman yo'lingda Yuragimda orom yo'q Jonim sening kuyingda Na xabar daraging bor Na menga qaraging bor So'ramading holimni sen Qashqatgan yuraging bor Na xabar daraging bor Na menga qaraging bor So'ramading holimni sen Qashqatgan yuraging bor Kechalar bedor bo'ldim Bedavo bemor bo'ldim Oydayin ruxsoringni Bir ko'rishga zor bo'ldim Kechalar bedor bo'ldim Bedavo bemor bo'ldim Oydayin ruxsoringni Bir ko'rishga zor bo'ldim Na xabar daraging bor Na menga qaraging bor So'ramading holimni sen Qashqatgan yuraging bor Na xabar daraging bor Na menga qaraging bor So'ramading holimni sen Qashqatgan yuraging bor
Hayolim olib ketding, dilga o't solib ketding. Ko'zim qoldi yo'lingda yor, aylarda qolib ketding. Hayolim olib ketding, dilga o't solib ketding. Ko'zim qoldi yo'lingda yor, aylarda qolib ketding. Xabar daraging, menga qaraging, so'ramading holimni sen, qo'shqatgan yuraging bor. Xabar daraging bor, menga qaraging bor, so'ramading holimni sen, qo'shqatgan yuraging bor. O'zbegim güzellari, qoshlari qalamlari. O'zbegim güzellari, qoshlari qalamlari. Yagonadir, durdonadir, chiroy ichida durdonadir. Uni ko'rgan yigitlar ey bir umrga devonadir. Voy bittasin ko'rib kuyib qoldim. Boylama, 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 alamni boylama, boylama. Boylama, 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 alamni boylama, boylama. Joylama, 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 bir olg'utun qalbima joylama. O'smalab qo'yishadi, atlasga yarashadi. O'smalab qo'yishadi, atlasga yarashadi. Menga ligasli boqib nazar bilan qarashadi. Yo'g'itib, yo'g'itib sizga osurashadi. Voy bittasin kulib kuyib qoldim. Boylama, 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 alamni boylama, boylama. Boylama, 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 alamni boylama, boylama. Joylama, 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 bir olg'utun qalbima joylama. Noz badan gishdarla, oho kunim chikor kunim noz badan gishdarla, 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 noz badan gishdarla, gishdarla, darla, darla, noz badan gishdarla. Yor omad, xandida yoram omad. Yak bo'lsa talab kardam, chashmashma giryon omad. Yor omad, yor omad, xandida yoram omad. Yak bo'lsa talab kardam, chashmashma giryon omad. Oho kunim chikor kunim noz badan gishdarla, oho kunim chikor kunim noz badan gishdarla, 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 noz badan gishdarla, gishdarla, darla, darla, noz badan gishdarla. Do'stlarim uy jingal,
karashmat bekush Peşi bara silsile Doktori muy jingala Bomona kuntukla Nozu karashmat bekush Peşi bara silsile Oh kunem chikor kunem noz badan gishdala Oh kunem chikor kunem noz badan gishdala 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 noz badan gishdala Gishdala dala dala noz badan gishdala Akalarimizni salomlarini beraman. Marhamat. bahor yayragan yorug' dunyo kerak menga shohida bulbul sayragan bir gul diyor kerak menga shohida bulbul sayragan bir gul diyor kerak menga boshida yotar qori menga kerak vafoli yori tog'lar boshida yotar qor menga kerak vafoli yori bag'ri butun yuzi anor aqli sof bir yor kerak bag'ri butun yuzi anor aqli sof bir yor kerak dostum namına. Ayting muhabbat bog'dan buncha chiroyli bo'ylik olmos tog'dan tursa gullar ayting muhabbat bog'dan buncha chiroyli bo'ylik olmos tog'dan keldi dilbari bosib dasta gulning barga keldi dilbari gullardagi qizillik yolg'iz dog'dan gullardagi qizillik
yo o'z dog'dan tursa gullar ayting muhabbat bog'dan buncha chiroyli bo'ylik olmos tog'dan buncha chiroyli bo'ylik olmos tog'dan Etkeniden iltizar Gahde kelmeyin yor Etkeniden iltizar Oynar tanamga sığmayın Yürek kıynadan Oynar tanamga sığmayın Yürek kıynadan Turfa güller ayting Muhabbet mağdan buncha chiroyli bo'ylik olmos tog'dan turfa gullar ayting muhabbat bog'dan buncha chiroyli bo'ylik olmos tog'dan buncha chiroyli bo'ylik olmos tog'dan Balle, balle, raqsidanosh balle, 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 raqsidanosh balle. Dünya var mahrem yari gam khari dilam, darama davr zaman talibi dildar tuyam. Dünya var mahrem yari gam khari dilam, darama davr zaman talibi dildar tuyam. İlk kadar zar mekune, ilk kadar zar mekun becan, haridari tuyam. Balle, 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 charxidanosh balle, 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 raqsidanosh balle, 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 charxidanosh balle, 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 raqsidanosh balle, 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 charxidanosh balle, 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 raqsidanosh balle, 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 charxidanosh balle. Haridari tuyame Balle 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 raqsidanosh balle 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 charxidanosh balle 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 raqsidanosh balle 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 charxidanosh balle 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 raqsidanosh balle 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 charxidanosh balle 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 raqsidanosh
osh bale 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 charxidan osh bale Shu Tveridan kelgan mehmonlar, bizni opalar, hamma davraga kelin kuyovlar ham. Qani birgalikda. Sochlaring sunbul, ko'zlaring qora, yurakni qilib qilding mutara. Sochlaring sunbul, ko'zlaring qora, yurakni qilib qilding mutara. Nozlaring dilimni, nozlaring dilimni, nozlaring dilimni o'tartib olay. Qarasang qarab qo'y hajjoningdan, qarasang qarab qo'y hajjoningdan. Parishon holim, bormoq bolim, yuzlari oydek, lablari bolim. Parishon holima, bormoq bolim, yuzlari oydek, lablari bolim. Yor bo'lib mani, yor bo'lib mani, yor bo'lib mani, bir bor holimni so'rasang so'rab qo'y hajjoningdan, so'rasang so'rab qo'y hajjoningdan. Ushlasam qochay deysana, ko'rinmay qolsam qani deysana. Qo'lingdan ushlasam qochay deysana, ko'rinmay qolsam qani deysana. Sog'indim quchog'ingiz, sog'indim quchog'ingiz, sog'indim quchog'ingiz, oching deysana. Qadrimni bilib qo'y hajjoningdan, qadrimni bilib qo'y hajjoningdan. Qoshlaring kamon, nigohlaring o'q, qilig'ing oxular jayronlarda cho'q. Qoshlaring kamon, nigohlaring o'q, qilig'ing oxular jayronlarda cho'q. Sen kabi janon, sen kabi janon, sen kabi janon sarzaminda yo'q. Yaqinroq kelib qo'y hajjoningdan, yaqinroq kelib qo'y hajjoningdan. Bu qo'shiq kelin kuyovlar uchun mana shogirdim jiyanim Bobirjon Obidov davom ettiradi. Qani birgalikda. Xushro'yi shirin, qandu naboti shirin, lablabi bolmo kitobone shirin. Xushro'yi shirin, qandu naboti shirin, lablabi bolmo kitobone shirin. Tipsiyam o'yash kichkina qadash, mani devona qildi bu qarash, mani devona qildi bu qarash. Xushro'yi shirin, qandu naboti shirin, lablabi bolmo kitobone shirin. Xushro'yi shirin, qandu naboti shirin, lablabi bolmo kitobone shirin. Bejon shakar kane xandoni shakar, atri gule yori zaboni shakar. Jon shakar kane xandoni shakar, atri gule yori zaboni shakar. Lablabi bolmo hitoboni shirin, atri gule yori zaboni shakar, atri gule yori zaboni shakar. Xushro'yi shirin, qandi naboti shirin, lablabi bolmo hitoboni shirin. Xushro'yi shirin, qandi naboti shirin, lablabi bolmo hitoboni shirin.
hazil mikunam tu araz nakuni chaqirganda yonimga qani güzel bikuni dilam mezanab voy tuba dilam mezanab voy olov ekan bu qizcha bunchalar ofat xushro'yi shirin qandu nabote shirin lablabi bolmo hitobone shirin xushro'yi shirin qandu nabote shirin lablabi bolmo hitobone shirin tipsiyamu yash kichkina qadash mani devona qildi bu qarash mani devona qildi bu qarash xushro'yi shirin qandu nabote shirin lablabi bolmo hitobone shirin xushro'yi shirin qandu nabote shirin lablabi bolmo hitobone shirin kırmızı canay Fransız kızı ah kara kırmızı canay Fransız kızı ah kara kırmızı canay Fransız kızı ah kara kırmızı canay Fransız kızı on geri çetvesi devlet veri Reşet size on geri çetvesi devlet veri Benim tek sene seni tek edirem nur bizi Benim tek sene seni tek edirem nur bizi Ah kara kırmızı canay Fransız kızı Ah kara kırmızı canay Fransız kızı Ah kara kırmızı canay Fransız kızı acının ulladı gülnar edi Dünyalı var acının ulladı gülnar edi Yüz aydan da güzel göz başı kapkara edi Bu mahnı yazarında canını elnar edi Dünyalı var acının ulladı gülnar edi Dünyalı var acının ulladı gülnar edi Yüz aydan da güzel göz başı kapkara edi Bu mahnı yazarında canını elnar edi Sanıman uşaklıkta gülemişem bilmemişem İradayım dünya can bozma gelmemişem Aziyet çekmek etme instituta otmamışam Ne seni sormayın han papanın gül balası Ne seni sormayın han papanın gül balası Gez ulan kafe restoran papanın gül balası Gez ulan kafe restoran papanın gül balası Ha bayılmayın sana can papanın gül balası Ha bayılmayın sana can papanın gül balası Çak mezanım, çakaba gül mezanım, çakaba çak mezanım, çakaba gül mezanım, çakaba çak mezanım, çakaba gül mezanım.
چک میزنم چک به گل میزنم یاره aylanib adirga kelamiz birga birga yoningdan ketkim kelmas voydod ko'nglim opsan atirga mast aylading sarmast aylading mening yuraginamga ishqni joylading mast aylading sarmast aylading mening yuraginamga ishqni joylading chiroyda sen tengi yo'q endi halovatim yo'q bu nima yurish endi voydod ko'ylagingni yengi yo'q mast aylading sarmast aylading mening yuraginamga ishqni joylading mast aylading sarmast aylading mening yuraginamga ishqni joylading Hadi yigitlar talablaringizga muvofiq so'nggi qo'shiqlar
rahmat. Kelin-kuyovlarimiz baxtli bo'linglar. Sog' bo'linglar. Xo'p, yigitlar mayli, sizlarni sizlarga bo'lmasin. Bitta qo'shiqqa kelin-kuyovlarni ham taklif qilamiz birgalikda. So'nggi qo'shiq, chunki vaqtimiz tugagan. Marhamat, kelin-kuyovlarimiz. O'zbegim go'zallari, qoshlari qalamlari. O'zbegim go'zallari, qoshlari qalamlari. Yagonadir, bir donadir, chiroyi ichra durdonadir. Buni ko'rgan yigitlari bir umrga devonadir. Voy bittasin ko'rib kuyib qoldim-a. Boylama, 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 alamni bo'ynima boylama. Boylama, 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 alamni bo'ynima boylama. Joylama, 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 firoq o'tin qalbima joylama. O'smalar qo'yishadi, atlasga yarashadi. O'smalar qo'yishadi, atlasga yarashadi. Menga nega sirli boqib nazar bilan qarashadi. Yonutib bizni goho so'rashadi. Voy bittasin ko'rib kuyib qoldim-a. Boylama, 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 alamni bo'ynima boylama. Boylama, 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 alamni bo'ynima boylama. Joylama, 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 firoq o'tin qalbima joylama. Sog' bo'linglar azizlar. Sizlar uchun ertalabgacha qo'shiq aytib charchamaymiz, lekin qonunni buzib bo'lmaydi. Qonundan o'tib ketib qoldi vaqtidan. Kelin-kuyovlar pastga tushasizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Qo'sha qaringlar, baxtli bo'linglar. Ay ulan canım olanı olan kız ya olan kız vadasına durma gene yalan kız ya bitta qo'shiq ukalarimni talabi qolmasin. Kelinglar, kelin-kuyovlar. Qani birgalikda. Sog' bo'linglar.
rasta aytsammi sevgim yoki xasta qilarmi ko'nglim vaqt bu kabutar yoki pari oy yuzi dilbar buncha chiroyli vaqt bu kabutar yoki pari oy yuzi dilbar buncha chiroyli O'zi shirin, so'zi shirin shu qizni o'zim bo'lay bir umrga sevgani O'zi shirin, so'zi shirin shu qizni o'zim bo'lay bir umrga sevgani Vaqt bu kabutar, yoki pari oy yuzi dilbar buncha chiroyli Vaqt bu kabutar, yoki pari oy yuzi dilbar buncha chiroyli Ona kerak. Ikromjon qani Ikromjon? Nima deb duo qilaylik? Mayli. Assalomu alaykum. Mana shu qolgan hamma mehmonlar xush kelibsizlar. Bu kelin-kuyovlarimiz baxtli saodatli bo'lsin. Ikkalasi vali-juvali bo'lsin. Doim bir-biriga issiqqina ko'rinsin. Ilohim qudomlarni ham ruhlari shod bo'lsin. Bugungi to'ylarimiz 5 shikasta sog' salomat o'tdi. Hammamiz sog' salomat uy-uylarimizga Dalada toychoq kishinaydi Haq buldum dema yar Haq buldum dema yar Uyda kelar yig'laydi Uyda kelar yig'laydi Yar buldum dema yar Yar buldum dema yar buldum deme yar Hak buldum deme yar Uydakiler yığlaydı Uydakiler yığlaydı Yar buldum deme yar Yar buldum deme yar İnsan bu taraftan. Taksi topildi. Ola? Git komisar mı? Komisar mı? Ha ola. Kasih mı? Pasal saja mı? Tunjuk mana
Donlar 53 nimani nimazani. Mashinanga.